Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Xabaringiz bor, o'tgan noyabr oyida O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligi mo'jallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirish to'g'risidagi bir qonun imzolangan edi. Ana shu qonun asosida Vazirlar Mahkamasining bir qarori kuchga kiryapti. Demak, qishloq xo'jaligiga mo'jallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunini amalga oshirish chora-tadbirlari haqida. Umuman mana shu qarorning bir mazmun-mohiyati haqida so'z yuritish maqsadida bugun studiyamizga O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi boshqarma boshlig'i Diyorbek Ergashev va bosh mutaxassis Kozimjon Hazratqulovlarni taklif qilganmiz. Dasturimizga xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Dastavval mana shu jarayonda bir xususiylashtirishning bir shakllari haqida gap-gaplashdik. Xususiylashtirish bugun boshqacha bir shaklda, boshqacha bir ko'lamda bugun fuqarolarimiz turmush tarziga kirib kelyapti. Iqtisodiyotimiz bitta katta bir yo'nalishga aylanyapti. Mana shular haqida tomoshabinlarimizga dastlab tushuncha bersak, marhamat. Xususiylashtirish shakllariga keladigan bo'lsak, xususiylashtirish shakllari uchta shakli bor. Bu birinchisi jismoniy va yuridik shaxslarga o'ziga tegishli bo'lgan yer uchastkalarini xususiylashtirish. Ikkinchisi onlayn auksion platformasi orqali bo'sh turgan yer uchastkalarini mulk huquqi asosida sotib olishi. Uchinchisi yakka tartibda u ham onlayn auksion orqali amalga oshiriladi. Yakka tartibda uy-joy qurish uchun bo'sh turgan yer uchastkalarini mulk huquqi asosida sotib olish. Mana shu jarayonda yuridik va jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan yer uchastkalarini xususiylashtirish tartibi ham tasdiqlanyapti Vazirlar Mahkamasining qarori bilan. Mana shu tartib haqida dastavval tomoshabinlarimizga to'laqonli tushuncha beraylik. Marhamat. Hozirgi kunda o'sha siz aytib o'tgan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 71-sonli qarorida tasdiqlangan mazkur qaror bilan o'sha hozir hamkasbim aytib o'tgan tartib bilan hammasini ma'muriy reglamentlari tasdiqlanib o'tilgan. Yuridik va jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan yer uchastkalarini xususiylashtirish tartibida agar aytib o'tadigan bo'lsak, bunda yuridik va jismoniy shaxslar o'ziga tegishli bo'lgan yer uchastkalarini xususiylashtirish xohish istagi paydo bo'ladigan bo'lsa, bunda bu xususiylashtirish bo'yicha topshiriladigan ariza ikki yo'l bilan amalga oshiriladi. Birinchisi davlat xizmatlari markaziga borgan holda tegishli hujjatlarni taqdim qilish orqali amalga oshiriladi. Ikkinchi yo'li yagona interaktiv davlat xizmati portali mavjud. my.gov.uz sayti orqali o'sha sayt orqali internetga kirgan holda o'zligi mustaqil ravishda kerakli ma'lumotlarni yuklagan holda o'zlariga qulay bo'lgan joylardan internet orqali ariza topshirishlari mumkin. Mazkur arizalarni ko'rib chiqish davri 5 kun ichida vakolatli tashkilotlar har bir arizani ko'rib chiqqan holda o'zlarini tegishli xulosalarini taqdim qiladi. 5 kun ichida beriladigan xulosa asosida agar arizachi ijobiy xulosa beriladigan bo'lsa, vakolatli tashkilotlar tomonidan unda har bir o'sha arizachi ijobiy xulosa olgan arizachiga 10 kun muddat ichida muhlat beriladi, ya'ni hisoblangan o'sha yer uchastkasini xususiylashtirish uchun hisoblangan mablag'larni to'lash uchun 10 kun muddat beriladi. Ya'ni arizachi shu 10 kun muddat ichida o'ziga qulay bo'lgan vaqtda borib, tegishli pul mablag'larini to'lagandan keyin avtomatik ravishda, ya'ni hisob raqamiga pul kelib tushgandan keyin avtomatik ravishda xususiy mulk davlat orderi shakllantiriladi. Ya'ni bu hammasi yer xususiylashtirish avtomatlashtirilgan axborot tizimi mavjud. Shu jarayonni avtomatlashtirish maqsadida ishlab chiqilgan. Tizim o'zi avtomatik ravishda davlat orderini shakllantiradi va arizachiga yoki davlat xizmatlari markaziga taklif qilgan holda qo'liga taqdim qilinadi yoki o'zini elektron pochta manziliga yuborish imkoniyati ham mavjud. Rahmat Diyorbek. Keling, endi o'sha elektron auksion orqali bo'sh yer uchastkalarini mulk huquqi bilan sotib olish masalasidagi bir mazmun mohiyatga e'tibor beraylik. Qay darajada bir soddalashgan tartibda bugun fuqarolarimizning bir xizmatiga shay bo'lyapti bu jarayonlar. Har bir xohlovchi, istagi bor mavjud bo'lgan yuridik yoki jismoniy shaxs, tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyatini amalga oshirish uchun elektron onlayn auksion orqali platformaga qo'yilgan bo'sh yer uchastkalari o'ziga kerakligini, o'ziga yoqqan yer uchastkasini tanlagan holda ochiq savdo platforma orqali savdolarda qatnash imkoniyati mavjud. Bundan tashqari hozirgi kunda shunaqa imkoniyat yana yaratildiki, qulayliklar yaratish maqsadida har bir tadbirkorlik subyekti o'zi xohlagan joyda bo'sh yer uchastka agar aniqlaydigan bo'lsa, o'sha bo'sh yer uchastkasi to'g'risidagi ma'lumotlar, ya'ni o'tdi Google karta orqali o'zi tegishli chiziqlarni belgilagan holda yer elektron avtomatlashtirilgan axborot tizimiga kiritish imkoniyati mavjud. Ya'ni faqat auksion orqali chiqarilgan yer uchastkalari emas, balki o'zi xohlab, o'zi ishlamoqchi bo'lgan, o'zi egalik qilmoqchi bo'lgan yer uchastkasini tanlagan holda ham taklif sifatida kiritib, shu yer uchastkasini auksion savdolarga chiqarish imkoniyati ham mavjud. Ya'ni shu ikki imkoniyat orqali savdoga chiqarilgan yer uchastkalari bo'yicha hammamiz yaxshi bilamizki, 2021 yil 1 avgustdan boshlab
yer uchastkasiga egalik qilishning ikki huquq turi mavjud. Ya'ni birinchisi bu ijara huquqi bilan berilsa, ikkinchisi mulk huquqi. Shu ikkita huquq turi asosida yoki ijaraga yoki mulk huquqi asosida auksion savdolarida qatnashgan holda o'ziga kerakli bo'lgan yer uchastkalarini sotib olish imkoniyatini qo'lga kiritishdi. Ya'ni shu tartib shuni mexanizmni belgilab beradi. Kelinglar, mana shu joyda yer uchastkalarini xususiylashtirishda bir afzalliklarini tomoshabinlarimizga tushuntirib beraylik. Asosiy afzalliklar to'g'ri, hamma savol berishi mumkin. Yer uchastkamni agar xususiylashtirsam, qanaqa afzalliklar mavjud? Ya'ni nimalarga ega bo'lishi mumkin degan savol tabiiyki savol tug'iladi. Birinchidan bu mulkni daxlsizligi. Ya'ni bu nimada demoqchimanki, mulk daxlsizligi yaqinda O'zbekiston Respublikasining jamoat ehtiyojlari uchun kompensatsiya evaziga davlat yer uchastkalarini olib qo'yishdi. To'g'risidagi qonun tasdiqlandi. Bu qonun 1 oktyabr 22 yildan kuchga kirishi belgilangan, lekin bitta narsani aytib o'tishim kerakki, mazkur qonunda barcha yer uchastkalari, ya'ni xususiylashtirilmagan barcha yer uchastkalarini jamoat ehtiyojlarini olib qo'yish imkoniyati tashabbuskorlarda mavjud. Ya'ni bu hokimiyat bo'ladimi yoki muayyan bir qanaqadir davlat hokimiyat organlari shularni tashabbusi bilan yer uchastkalarini olib qo'yish imkoniyati mavjud bo'ldi shu qonun bilan. Lekin bitta afzalli tomoni nima demoqchimanki, bu qonunga xususiylashtiriladigan yer uchastkalar tatbiq qilinmaydi qonun me'yorlari. Ya'ni mulk daxlsizligi o'sha nafaqat qonun me'yorlari bilan, balki agar o'zingizni xohishingiz bo'lmasa, ya'ni muayyan bir o'zingizga tegishli bo'lgan yer uchastkasida davlat jamoat ehtiyojlari uchun muayyan bir obyektlar, qanaqadir loyihalar amalga oshirilishi lozim bo'ladigan bo'lsa, bunda faqat sizni roziligingiz. Ya'ni bu rozilik berilgan taqdirda siz bilan kelishiladigan narx navo asosida, sizga kerakli bo'lgan, siz xohlaydigan narx asosida sotib olingandan keyin xususiylashtirilgan mulkni e'tirof etish mumkin davlat tasarrufiga. Lekin xususiylashtirilmaydigan yer uchastkalari, mana o'sha ta'kidlab o'tganimdek, yaqinda tasdiqlangan qonun asosida jamoat ehtiyojlari uchun davlat tomonidan olib qo'yilish mexanizmlari ham tasdiqlangan. Afzalli tomonlari bittasida shundan iborat. Yana bir afzalli tomonni aytib o'tadigan bo'lsam, xususiylashtirilgan yer uchastkalarini garov sifatida banklardan kredit yoki sud ta'minotini olish maqsadida yoki tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan fuqarolar shu o'ziga tegishli bo'lgan yer uchastkani xususiylashtirsa, qulaylik tomonlar ham bir tomondan shuni aytsa bo'ladi. Ya'ni garov sifatida o'sha yer uchastkalarini qo'ygan holda kredit yoki sud mablag'larini olish masalasi ham mavjud. Rahmat. Diyorbek, navbatdagi bir savolim shunday ediki, umuman mana shu xususiylashtirish jarayonlarining qiymatiga o'tishdan oldin bitta savolim borki, har bir hududlarda o'sha shaharsozlik hujjatlari bor. Har bir hududda o'zining shaharsozlik hujjatlari bor. Mana shu shaharsozlik hujjatlari bo'lmagan hududlarimiz ham afsuski bugun borki, mana shu joylarda mana shu yer uchastkalarini xususiylashtirish bir imkoniyatlari qanday bugun? Qishloq xo'jalik mo'jallanmaydigan yer uchastkalarini xususiylashtirish to'g'risidagi qonunda bo'sh yer uchastkalari elektron onlayn auksion orqali chiqarilganda ushbu hududlarda shaharsozlik hujjati tasdiqlangan shaharsozlik hujjatlar mavjudligi talab qo'yilgan. Ya'ni agar bo'sh yer uchastkasi auksionga chiqariladigan bo'lsa, albatta uni shaharsozlik hujjatlari bo'lishi kerak qonunchilik bo'yicha. Lekin xabarimiz bor, respublikamiz aksariyat hududlarida tasdiqlangan shaharsozlik hujjatlari mavjud emas. Shuning uchun xususiylashtirish jarayonini to'xtab qolmasligi uchun va butun respublika uchun tadbiq qilish maqsadida o'sha O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jalik mo'jallamaga yer uchastkasini xususiylashtirish to'g'risidagi qonunga qo'shimcha kiritilgan, ya'ni bu agarda muayyan bir shaxs yoki yuridik yoki jismoniy shaxs o'ziga tegishli bo'lgan yer uchastkasida shaharsozlik hujjatlari tasdiqlangan shaharsozlik hujjatlari mavjud bo'lmasa, o'zi foydalanib turgan yer uchastkasining maqsadini o'zgartirmagan holda shaharsozlik hujjatlari tasdiqlangunga qadar xususiylashtirish imkoniyati berilgan. Ya'ni bu nima degani? Agarda o'sha men aytgandek xususiylashtirish uchun kerakli bo'lgan shaharsozlik hujjati mavjud bo'lmagan hududlar ham, agar siz uy joyingiz o'zingizga tegishli bo'lgan uy joyni xususiylashtirmoqchi bo'lsangiz va unda shaharsozlik hujjati mavjud bo'lmasa ham sizga imkoniyat beriladi. Faqatgina siz hozirgi kungacha foydalanib turgan maqsadni o'zgartirmagan holda xususiylashtirishingiz mumkin. Uy joy bo'lsa uy joy uchun, tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish bo'lsa o'sha tadbirkorlik faoliyatini almashtirib o'zgartirmagan holda xususiylashtirish imkoniyati berilgan. Diyorbek, mana shu jarayonda bir qiymat haqida bir so'z yuritdim boya. Aynan xususiylashtirish jarayonlarining bir qiymatlari haqida ham tomoshabinlarga tushuncha beraylik. Qiymati bo'yicha aytib o'tadigan bo'lsak, hozirgi tartib bo'yicha, o'sha Vazirlar Mahkamasining tasdiqlangan tartibi bo'yicha yer solig'ining bazaviy hisob, yer solig'ining bazaviy stavkalari, ya'ni soliq kodeksi bilan tasdiqlangan yer solig'ining bazaviy stavkalarining
20 barabar miqdorida belgilangan yer xususiylashtirish qiymati. Bundan tashqari Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlanadigan yig'imlar bor. Bular arizani ko'rib chiqish jarayonida jalb qilinadigan shu kadastr va qurilish bo'limlarini qiladigan amaliy harakatlari bor. Ya'ni hududlarga chiqqan holda arizachini uyiga borib, o'sha yerda taqdim etilgan ma'lumotlarni tekshirish, haqqoniyligini ko'rish maqsadida amalga oshiriladigan harakatda bor. Shu xizmatlar haqqini qo'shiladi. 20 barobar soliq bazaviy stavkasiga qo'shilgan holda yakuniy xususiylashtirish uchun to'lanadigan pul mablag'lari shakllanadi. Mana shu jarayonda bugun gapni ochiqlik juda ko'p kuzatyapmiz. Xorijiy sarmoyadorlar mamlakatimizdagi bir iqtisodiyotga qiziqishi, mulkka qiziqishi, mana shu joyda yangidan yangi bir ishlab chiqarish komplekslarini, majmualarini qurish jarayonlari. Bu xorijiy fuqarolar ham mana shu xususiylashtirish jarayonlarida ishtirok etishlari mumkinmi? Amaldagi tartib bo'yicha qonunchilik bilan hozirgi kunda chet el fuqarolari va chet el investitsiyalar ishtirokidagi korxonalarga yer uchastkalarini xususiylashtirish imkoniyati cheklab qo'yilgan. Lekin ko'plab takliflar asosida, ya'ni o'sha amalda hozir tasdiqlangan hujjatlarga asosan o'sha chet el fuqarolarini bizning respublikamizda ko'plab investitsiya sarmoyalar kiritilgan korxonalar mavjud. O'sha korxonalar tomonidan bilgan takliflar inobatga olgan holda amaldagi qonunchilik o'zgartirish kiritish bo'yicha qonun loyihasi ham ishlab chiqilgan. Mazkur qonun loyihasi hozir tegishli tartibda vazirlik idoralari bilan kelishilgan holda Vazirlar Mahkamasi ko'rib chiqishi kiritish rejalashtirilgan. Agar shu bildirilgan takliflar xohlasa agar tasdiqlanadigan bo'lsa, bu ham bir qanaqadir xursandchilik desa ham bo'ladi. Shu chet el xorijiy investitsiya ishtirokidagi korxonalari va yuridik shaxs chet el fuqarolariga shu o'ziga tegishli bo'lgan yerlarni xususiylashtirish imkoniyati ham ko'zda tutilmoqda. Kozimjon, qaysi bir yerlar xususiylashtirilmaydi? Bular haqida ham tushunchaga ega bo'lishimiz kerak. Xususiylashtirilgan yer uchastkalariga foydali qazilma konlar, tabiatni muhofaza qilish zonalari, rekreatsiya maqsadlari uchun tarixiy madaniy obyektlar joylashgan yer uchastkalari, ko'p kvartiralar joylashgan yer uchastkalari, sohil bo'ylari, ko'chalar, bog'lar, skverlar, shular kabi yer uchastkalar xususiylashtirish obyekti hisoblanmaydi. Diyorbek aka, mana shu jarayonlardagi amaldagi tartib, amaldagi jarayonlarni bir yana ham takomillashtirish borasida fuqarolarga qo'shimcha qulayliklar yaratish maqsadida mana shu qonunchilik ham yana bir takomillashtiriladimi? Hozirgi kunda arizalarni ko'rib chiqish muddati, bundan tashqari vakolatli organlar tomonidan beriladigan xulosalarni qisqartirish, ya'ni jarayonga jalb qilingan tashkilotlar sonini kamaytirish va jarayonni undan ham tezlashtirish maqsadida tegishli qaror loyihasi ishlab chiqilgan bo'lib, hozirgi kunda vakolatli tashkilotlar tomonidan kelish jarayoni amalga oshirilmoqda. Yil yakuniga qadar mazkur qaror kiritilgan takliflarni tasdiqlash rejalashtirilgan. Ya'ni bu tartib tasdiqlanishi bilan o'sha ta'kidlab o'tganimdek, birinchi maqsadda bu jarayonni muddatlarni qisqartirish va jalb qilingan tashkilotlar soni kamaytirilgan holda xususiylashtirish uchun to'lanadigan mablag'larni hisoblanishida vakolat tashkilotidan qilinadigan ishlarni qisqartirgan holda uni miqdorini ham sal kamaytirishiga olib keladigan takliflar kiritilgan loyihaga. Shu jarayon yanada jozibadorligini ta'minlashga erishiladigan umiddaman. Diyorbek, mana bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizni, teletomoshabinlarimizni ham bir qancha bir savollari bor. Biz imkoniyatimiz darajasida berilgan vaqt mobaynida mana shu savollarga bir to'laqonli javob berishga harakat qildik bir qancha savollarimizga. Qo'shimcha savollar paydo bo'lsa, fuqarolarimiz kimga murojaat qilish kerak? Investorlarimiz, sarmoyadorlarimiz kimga murojaat qilish kerak? Qaysi tartibda murojaat qilinadi? Qaysi tartibda mana shu takliflar olinadi? Bizning taklifimiz mana shunaqa savollar bo'lsa, ya'ni qishloq xo'jaligi mo'ljallangan yer uchastkalarini xususiylashtirish masalasida muayyan bir fuqarolarimizni, tadbirkorlarimizni savollar tug'iladigan taqdirda bevosita iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligini rasmiy elektron pochta manzili bor, veb-saytida ham mavjud, agar ma'lumot tariqasida olinadigan bo'lsa. Bundan tashqari bevosita mutaxassislarimizni telefon raqamlarini ham aytib o'taman. Imkon qadar agar qanaqadir savollar bo'lsa, tezkor ravishda agar savolga javob olinadigan bo'lsa, bunda o'sha 71 kod bilan 232 62 48 yoki 232 62 49 telefon raqamlariga telefon qilgan holda fuqarolarimiz bevosita o'ziga qiziqarli bo'lgan savollarni berib, mutaxassislarni fikrini olishlari mumkin. Bundan tashqari Telegram kanallarimizda ham rasmiy kanalimiz mavjud, ya'ni o'sha yer islohotlari deb nomlanadigan kanal, Telegram kanalimiz mavjud. O'sha Telegram kanal orqali ham bugungi kunda juda ham ko'plab murojaatlar, savollar kelib tushmoqda va shu savollarga Telegram kanal orqali ham mutaxassislarimiz tomonidan
savollarga javob berib kelinmoqda. O'ylaymizki, mana shu jarayonlarimiz, mana shu muloqotlarimiz, qolaversa siz bergan bugun o'sha telefon raqamlari bevosita tomoshabinlarimizni, yurtdoshlarimizni ko'plab bir savollariga jo'yali bir javob bo'lishi aniqki, aynan mana shu muloqotimiz asnosida ko'plab bir tushunchalarni ularga bir tushuntirishga harakat qildik, anglatishga harakat qildik, turmush tarzi mana shu jarayonlarga bir befarq bo'lmaslikka chorladik. Aynan mana shunday ma'lumotlar bilan bugun dasturimizda ishtirok etganingizlar uchun sizlarga minnatdorchilik bildirgan holda ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar deb qolamiz. Rahmat. Salom. Sog' bo'ling. O'zbekiston 24 telekanali esa o'z dasturlarini davom ettiradi. Voqealar rivojini bizda tomosha qiling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.